Bismillahirrohmanirrohim. Bizda очередной печка tugandi. Mashincha ne deyapti? Если чё. Kichkina tezroq жүрүп, мынандай киргенде лестница. Бизде мынандай чоң холл тосуп алат. А биз мынантип сонун кылып печкани жасап бүттүк. Тартыштары кадимкидей паровоз, иншалло. Немецкая системада 3 оборотта эки үйдүн ортасына салып берген печкабыз. Самсананды кеңире бышырат. Бийиктигин карагыла, бийиктигин. Совсем го. А буга мынандай кылып котел тыгып бергенбиз. Подачасын чыгарып койгонбуз, иншалла. Отту көп жакпайбыз, просто испытание кылыш үчүн кичинекей эле от жагып койдук. Бизде жумуш ушундай. Ушундай котелду коюп туруп, туда обратка подачасын чыгарып беребиз. Уягын сварщик монтаж кылып алыш керек болуп калат. Өзүңарда айылыңарда или районуңарда сварщик балдар болсо, өзүңар монтажын кылдырып аласыңар. Же болбосо бизде сварщик балдардын номерлери бар, өздөрүң адени договор кылып сүйлөшүп ала бересиңер. Печка совсем болду, иншалла. Азыр эми мынандай душке радиатор чыгарат экен. И мына жакта бир комнатасы бар экен, ошол жака да радиатор коет экен, иншалла. А мына холлду, иншалла, ушул печканы өзү жөн эле жылытып кое берет.